Viloyat hokimligi binosini kichik majlislar zalida viloyat oila va mahallani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi va uning hududiy bo'linmalari shahar va tumanlardagi mahallalarda faoliyat yuritayotgan xotin-qizlar masalalari bo'yicha rais maslahatchilari, ichki ishlar organlari mas'ul xodimlari, ayollar maslahat kengashi hamda jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lgan faol xotin-qizlar ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Bugun mamlakatimizda ayollar bandligini ta'minlash, huquqiy savodxonligi va ijtimoiy siyosiy faolligini oshirishga har doimgidan da ko'proq e'tibor qaratilmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, birgina viloyatimizda istiqomat qilayotgan 3 334 000 nafar aholining 1 674 000 nafarini xotin-qizlar tashkil etadi. Amalga oshirilgan dastlabki xatlovlar natijasida vohamizda istiqomat qiluvchi 30 yoshdan yuqori bo'lgan 581 169 nafar xotin-qizdan 32 260 nafari ayollar daftarga kiritilgan. Shundan 12137 nafarning ish bilan bandligi ta'minlangan bo'lsa, 4116 nafari kasb hunarga o'qitildi. Shuningdek, 2804 nafar tadbirkorlik istagidagi xotin-qizlarga 43.9 milliard so'mlik imtiyozli kreditlar berildi. Ahamiyatli ise daftarga kiritilgan 2714 nafar tibbiy xizmatga muhtoj xotin-qizlarning barchasi chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, davolanish uchun moddiy yordam mablag'lari ajratildi. Bo'lib o'tgan yig'ilishda ana lar xususida so'z bordi. Muhtaram yurtboshimiz xotin-qizlarga munosib sharoit yaratish, ularni ijtimoiy, siyosiy faolligini oshirishga juda katta e'tibor berganligi natijasida bu davlat siyosatining asosiy vazifasiga aylandi. Mana agar e'tibor qaratadigan bo'lsa, keyingi 3 yil ichida 24 ta normativ huquqiy hujjat qabul qilindi. Yoki 2 ta juda katta qonunlarimiz qabul qilindi. Vazirlar mahkamasining 14 ta qarori qabul qilindiki, bularning hammasi xotin-qizlarni ijtimoiy siyosiy faoliyatini yuqori pog'onaga ko'tarishga qaratilganligi bilan diqqatga sazovordir. Endi shu nuqtai nazardan ham mana viloyatimizda jamoatchilik kengashi faoliyat olib boryapti. Jamoatchilik kengashining asosiy vazifasi ham bugun ayolni ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish, uni hayotga ruhlantirish, hayotda, oilada munosib o'rnini topishga ko'maklashish hisoblanyapti. Shuningdek, yig'ilish davomida yana bir muhim masala xotin-qizlar jinoyatchiligini oldini olish masalasiga alohida to'xtalib o'tildi. Ma'lumotlarga qaraganda, joriy yilning 7 oyi davomida viloyat hududida ayollar tomonidan 175 ta turli jinoyatlar sodir etilgan. Olib borilgan tahlillarga ko'ra, ushbu jinoyatlarning asosiy qismi muqaddam sudlangan, og'ir ijtimoiy ahvolga tushib qolgan, profilaktik hisobda turgan hamda doimiy notinch oilalardagi xotin-qizlar tomonidan sodir etilgan. Shu sababdan ham viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan kelgusida bu kabi jinoyatlarning oldini olish, xotin-qizlar bilan bog'liq huquqbuzarliklarning sonini keskin kamaytirish maqsadida turli profilaktik tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Joriy yilning 25-avgustdan 25-sentyabrga qadar ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi tomonidan mustahkam oila tadbiri o'tkazilmoqda. Ushbu tadbirda hamkor tashkilotlarimiz, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi va oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyasi bilan birgalikda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Ushbu tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad xotin-qizlarimiz o'rtasida jinoyatchilikni va huquqbuzarliklarni oldini olish, xotin-qizlarimizga nisbatan ta'sir va zo'ravonliklarni keskin kamaytirish. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, jamiyatimizdagi yana bir og'riqli muammo ajrimlar sonining oshayotganiga ko'z yumib bo'lmaydi. Birgina joriy yilning o'tgan 7 oy davomida viloyatimizda 1551 ta ajrim qayd etilgan bo'lib, shundan 384 tasi 30 yoshgacha bo'lgan yosh oilalardir. Quvonarlisi esa ajrim yoqasiga kelib qolgan 1097 ta oilalar yarashtirilib, ularga oila mustahkamligi uchun kerakli tavsiya va ko'maklar berilgan. Shuningdek, tadbir davomida ayollar salomatligini saqlash, ular ruhiy holatini yaxshilash, tug'ish yoshidagi va homilador xotin-qizlarga tegishli tibbiy yordam va maslahatlar berish, sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish, ayollar sportini rivojlantirish kabi masalalarda ham o'zaro fikr-mulohazalar almashildi. Yig'ilish yakunida kelgusida qilinishi lozim bo'lgan vazifa va maqsadlar belgilab olindi.